Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Mentorlik sessiyasi podkastimizni davom ettiramiz va keyingi savol Izzatilla degan yigitdan kelibdi. Assalomu alaykum, ismim Izzatilla, yoshim 20 da. Savollarim shulardan iborat. O'zim boshqaruv sohasida ish olib boraman va loyihalarni boshqaruv jarayonida Agile tizimini amaliyotda tatbiq etishga qanday maslahatlar berasiz? Degan shu birinchi savolni berdilar. Ya'ni Agile endi kim bilmasa, loyiha boshqaruvini zamonaviy bir uslubi Agile Scrum degan bir ibora bor. Endi bu narsani qisqacha mazmuni shuki, reja qo'yotganingizda, loyihani amalga oshirayotganingizda egiluvchanlik, ya'ni moslashuvchanlik yo'li bilan, demak, tez-tez mahsulotingizni, ya'ni produktingizni yaratayotganingizda uni qandaydir qisqa sikllar orqali takomillashtirish uslubi bilan, demak, amalga oshirish bir yo'li hisoblanadi. Umumiy qilib aytganda, men o'zimizni ishimizda Agile metodologiyasini bevosita ishlatmaymiz. Shu narsani izzatlarga aytmoqchiman. Biz, demak, korxonamizda, Humo Partners kompaniyamizda va uni turli yo'nalishlarda klassik loyiha boshqaruv PMI degan standart bor, ya'ni PMI instituti Amerikada Project Management PMP degan kursi tashkillashtirishgan va biz shu kursga rasmiy qatnashganmiz, 2 oylik kursidan o'tganmiz. Umuman loyiha boshqarish fani yoki loyihalarni boshqarish ko'nikmasi mamlakatimizda albatta rivojlanishi kerak. Umuman qaraganda men albatta ijobiy qarayman loyihalar boshqarishini. Zamonaviy, klassik barcha uslublarni menimcha o'rganish lozim va demak, Agile metodologiyasi ko'proq IT kompaniyalari, ya'ni axborot texnologiyalari bilan bog'liq bo'lgan, endi-endi boshlanayotgan startaplar va ularni, demak, bilasizmi, qisqa muddatda tez-tez o'zgarayotgan tashqi muhitga moslanuvchanligi va mahsulotini kundalik darajada o'zgartirib maqsadga intilishda byurokratiyani, bilasizmi, byurokratiyani qanaqadir qaramida qolib ketmaslik kerak deyiladi va shu o'zgaruvchanlik yordami bilan bozorga tezroq moslashish yo'li to'g'risida gapiriladi. Endi har bir loyiha boshqaruv tamoyilini amalga oshirganingizda avvalambor maqsadni aniq qilib olish kerak. Unga intilish uchun qanday byudjetingiz bor, qanday resurslaringiz bor, shularni aniq qilib olishingiz kerak. Ish beruvchi sifatida men umuman tizimli ishlash, tizim yaratish va tizimli fikrlash tarafdoriman. Uni qaysi biri sizni temperamentingizdan kelib chiqib, kompaniyangizni hayotida qaysi siklda, qaysi, demak, bosqichda turganingizdan kelib chiqib, u yoki bu uslublarni ishlatishga men juda ham ochiq qarayman. Endi katta loyihalar oshirayotganingizda, startap emas, katta etaylik infratuzilma, ko'prik qurishingiz kerak. Misol uchun aeroportlarni qurilishida, zavod fabrikalarni qurilishida ko'proq klassik loyiha boshqaruv uslublarini tavsiya qilardim. Chunki u yerda jiddiy byudjetlar, jiddiy mas'uliyat va ma'lum bir byurokratiya foyda keltiradi va rejali ishlash, ma'lum bir jadvallarni yaratish va ancha qiyin katta loyihalarni amalga oshirishda menimcha Agile yoki Scrum metodologiyasi ularni bilgan hammaga ham foydaliku, lekin ularni davlat standartlarini asosida topshirishingiz kerak. Ularni amalga oshirishda ko'plab minglab odamlarning hayot bilan bog'liq bo'lgan mas'uliyat yotadi va albatta bu yerda jiddiy, demak, internetdan yoki, demak, axborot texnologiyalarining yordamida maxsus ilovalar ishlatiladi, maxsus softwarelar ishlatiladi va ularni ko'pincha tashqaridan kelgan xalqaro ekspertlar yordamida amalga oshiriladi. Bu kompaniyani o'sishi jarayonida qiyin, kompleksli, demak, loyihalar boshqaruv prinsiplari, tamoyillari ko'proq amalga oshadi. Shu qisqacha aytadigan bo'lsak, xulosa qiladigan bo'lsak, Agile metodologiyasi qiziqarli. Umuman
hozirgi zamonda o'zgarish paytida yashayapmiz. O'zgaruvchanlik va tashqi muhitga moslashuvchanlik bu albatta yaxshi xislat. Buni audio formatda yoki kitob shaklida yoki maqola shaklida agile metodologiyasi to'g'risida ko'proq bilim olganimiz ma'qul va yaxshi va foydali. Men o'zim Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetida yaqinda 4 oy davomida loyihalarni boshqaruv kursini bitiruvchilarga o'qidim. Shuni yordamida o'zimni ham bilimimni ma'lum bir tizimga keltirib va bir xil narsalarni esladim, bir xil joylarda keyslarni keltirdim. Menga juda foydali bo'ldi. Umuman tizimli aytganimizdek fikrlash har bir insonga menimcha foyda keltiradi va loyihalarni boshqaruv bilimini, disiplinasini o'rganing, har xil yo'llarda hayotingizda va ishingizda tatbiq qiling. Xayr, salomat bo'ling. Loyihaga o'z hissangizni qo'shgan holda bizning manzilimizga o'z savolingizni yuborishingiz mumkin. Bizning manzilga kelgan savollarni saralab, albatta ularga tez orada javob beramiz.